bu yilgi parad Putin uchun alohida ahamiyatga ega bo'ladi. Ruslar Ukrainaga juda kuchli bomba tashladi. Farg'onada bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqidagi xabarlarga munosabat bildirildi. Putin bugundan yangi avtomobilda yurishni boshladi. Ruslar Ukrainaga juda kuchli bomba tashladi. Rossiya aerokosmik kuchlari Xarkov viloyatining Manachinovka shahrida Ukraina qurolli kuchlariga qarshi zilzila ta'siriga ega o'ta kuchli bomba ishlatdi, deb xabar bermoqda Ukraina ommaviy axborot vositalari. Atrofdagi hamma narsa larzaga keldi. Xuddi zilzila boshlangandek, bir zarbada butun bir ko'cha vayron bo'ldi. Bizga qarshi bunday kuchli qurollar birinchi marta qo'llanildi. Ular erisha olgan yagona narsa bu dehqonlarning uylarini vayron qilish va 88 yoshli ayolni o'ldirish edi. Zarbadan so'ng uning jasadi vayronalar ostidan chiqarildi, dedi Xarkov viloyati politsiyasi tergov bo'limi boshlig'i Sergey Balvinov. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Bu yilgi parad Putin uchun alohida ahamiyatga ega bo'ladi. Yakshanba kuni Moskvada 9 may paradiga tayyorgarlik bo'lib o'tdi. Bugun 9000 ga yaqin askar Qizil maydon bo'ylab yurishadi. Harbiy texnikalar harakatlanib, samolyotlar uchib o'tadi. Bild sharhlovchisi Yana Shabayeva ta'kidlaganidek, bu yilgi parad Putin uchun alohida ahamiyatga ega, chunki u o'z xalqini urush holati Rossiya uchun yagona to'g'ri narsa ekanligiga ishontirishi kerak. Shu sababli Ukrainada jang qilayotgan askarlar bu yilgi paradda rasmiy formasida emas, balki dala formasida qatnashadilar. Jurnalistlarning eslatishicha, ayni paytda Poklonnaya tepaligida Ukrainada qo'lga olingan g'arbiy texnikalar ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. Bizning g'alabamiz muqarrar, deb yozadi Rossiya Mudofa vazirligi ko'rgazma haqidagi xabarida. Rossiya diktatori Ukrainadagi urushni 1945 yil 9 maydagi fashistlar ustidan qozonilgan g'alaba bilan tenglashtiradi. Putin uchun urush allaqachon g'alaba qozonganga o'xshaydi, deb istihzo qiladi Shabayeva. Farg'onada bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqidagi xabarlarga munosabat bildirildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi aholini vahimaga tushmaslikka chaqirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyati Buvayda tumanida bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i Ismoil Sharipov holat yuzasidan izoh berdi. Tarqalgan xabarlarga ko'ra, Buvayda tumani Sho'rqishloq mahallasida bog'chadan qaytayotgan 2 bolani notanish shaxslar avtomobilga majburan o'tkazib, o'g'irlashga uringan va qarindosh ayolning hushyorligi sabab muammoli holat bartaraf etilgan aytilgan. Qayd etilishicha, xabar o'z tasdig'ini topmagan. Tarqalayotgan asossiz xabarlarga ishonib, vahimaga tushmasligingizni so'raymiz. Agar bunday holatlar tasdiqlansa yoki aniqlansa, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan nazoratga olinib, aybdorlarga nisbatan jazo muqarrarligi ta'minlanadi, deyiladi xabarda. Putin bugundan yangi avtomobilda yurishni boshladi. Rossiya prezidenti taxtini yana 6 yilga egallab olgan Vladimir Putin 7 may kuni inauguratsiya marosimiga Airus avtomobilining yangilangan versiyasida keldi. U yangi avtomobildan birinchi marta foydalanmoqda. Putin ro'parosa 6 yil avval 2018 yil 7 may kuni inauguratsiya marosimiga Airusda borgan edi. O'shandan beri prezident doimiy ravishda mahalliy limuzinda yurdi va u navbatdagi marosim uchun yangidan jihozlangan. Aurus ishlab chiqaruvchisi Hami, bosh direktori Fyodor Nazarovning aytishicha, avtomobildagi eng muhim o'zgarish bu uning old qismi bilan bog'liq. Prezident avtomobilining old qismi butunlay o'zgargan, ya'ni old faralar, bamper, kapot, qanotlar. Uning ma'lum qilishicha, yangi avtomobil nafaqat tashqi ko'rinishi, balki ichki komforti va imkoniyatlari bilan ham eskidan farq qiladi.